Dada? Dada? Dadajon? Dada, bu nima ahvol? Qo'shnilar ko'rsa sharmanda bo'lamiz-ku, dadajon. Tirdim, tutpirdim qo'shnilaringni. Dada, yuring, uyga kiraylik. Ona qizim keldingmi? Keldim. Ha, ana. Ona ahmo. Ana ko'chaga qayda yubordi? Dada, uyga kiraylik, yuring. Men qara qizim. Bolam. Ozgina puling bo'lsa, ber bolam. Boshim otilib ketgan deyapti. Dada. Menda pul qayerdan bo'lsin? Aldama. Shibini olasan u, bolam. Ha, dada, ha. Lekin stipendiyam. Здравствуйте. Здравствуйте. Uzr, uzr. Dadajon, stipendiyamga o'zimni rejalarim bor edi-da. Sizga aroq uchun pul bera olmayman. Ona qizim. Ona qizimni gapini qaranglar. Sen ham onangga o'xshab ketyapsan. Yaxshi emas. Menga qara. Nima orqangda? Sonkam bir chiq. Bermanga. Men o'tayman men. Men o'tayman bir, bir, bir. Yumtur. Hozir ko'ramiz. Dada, unday qilmang. Nima unday qilmang? Bolam. Dada, unday qilmang. Otingni aldadingmi? Mana kim bor ekan-u? Dadajon. To'xta. Bolam, kim bor ekan-u? Otingni aldadingmi? Rozi emasman aldaganingga. Qachon rozi bo'lgansizki? Endi rozi bo'lsangiz. Ey, to'xta, bolam. Ey! Azini yana tashab ket, bu ketmaydi. Ey, Laylo! Lay... Pitirin yana. Laylo! Qizlar, men hozir. Sizlar borib turinglar, xos kelaman. Rayhon, haliga kecha sening uyingda qolganimni Sevinchga aytma. Yana bu ishga tagiga yetmasdan, qo'ymasdan surishtiraveradi. Xavotir olma, aytmayman. Xohlasang bugun ham bor. Maza qilib o'tiramiz. Yo'q, bugun uyga bormasam oyimdan baloga qolaman. To'g'risi, agar ishonsang, shu uydan qochib ketsamkan. Umuman borgim kelmaydi. Hali erga deb qutulasan. Menga uylanaman deb kimni ko'zi uchib turibdi? Voy. Hali shunaqa yigit keladi. Oqotda. A, yo'q, hozir oqotda kelishmaydi-yu. Oq jentra yoki oq malibuda kelib, sochlarini yonga tarab, seni kulib kutib turadi. Voy, qizlar, sochini yoniga tarab deganingiz nimasi? Balkim Layloning eri kal bo'lar. Sochi bo'lmas. Xuddi seni yigitingga o'xshabmi? Meni Alisher ekanmi sochlari bor. Kalmaslar, tepakal. Tavba, tavba. Xo'p, Sevinch, o'zi o'sha akang yigitingni tepakalni nimasini yaxshi ko'rasan? Nimasini? Bilmasam. Masalan, men sevgiga ishonmayman. Dadam tanlaganlariga turmushga chiqib ketaveraman. Rayhon, hali ko'rasan, muhabbat sendan so'rab ham o'tirmasdan qalbingga shundoq kiradi-yu, qalb eshigini bir tepadi-yu, kirib kelaveradi. Agar shunaqa bo'lsa, shundan chiqasiz borib eshigini yopib qo'yaman. Mayli, gap ko'paytirmaymiz qizlar. Undan ko'rasi, bog'ga boramiz, maza qilib dam olib kelardik. Nima deysizlar? Mayli. Ketdik undan. Yo'q, men bormayman. Laylo, puldan muammo qilma. Men borman-ku, bo'ldi. Laylo, har doim shunaqa o'yin buzuqlik qilasan-a? Ketdi, yur. Yur, ketdi. Yur, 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 ketdik, boramiz. Bir kuni men ham boyib ketaman.
Ana o'shanda senlar ham menga yalnasanlar. Mayli, yur. Hozir. Bo'la qo'y, yur. Mana qizlar, o'qishni ham bitirdik. Endi hamma jonlan urib ishga. Ha. Ikkalangiz bir ishxonaga tushdingiz, men esa boshqasiga. Bir o'zim sizlarsiz zerikib qolarkanman. Xafa bo'lma, Sevinch. Ishdan keyin Laylo bilan har kun ko'rishamiz. Albatta. Laylo? Sen o'zi bir o'zing yurishni yaxshi ko'rasan-ku. Kel, sen bilan dekanga aytib, ishxonamizni almashtirardik. Men oliygoh jo'natgan korxonaga boraman. Xafa qilding, Sevinch. Yaxshi qiz bo'lsa, buyog'i bor. Unaqa gapirma. Xafa bo'lmay qo'ya qolsin. Sen uni qandayligini yaxshi bilmaysan. U senga qo'shni bo'lsa, men u bilan bitta sinfda 10 yil o'qiganman. Hali orqangdan shunaqa pichoq urib ketadi, o'sha payt meni eslaysan. Sevinch, bo'ldi qilgin. Nima to'g'risi ham-da? Laylo, nima? Xafa bo'lma. U xafa bo'ldi. Sevinch, bilasan-ku, sen uch unaqa gapirma Layloga. Bo'ldi, urushmaylik. Voy, qizlar, dadam kelibdilar. Buvim kiyib borishimiz kerak edi. Xayr, mayli. Ko'rsam, yaxshi yetib ol. Xo'p. Xayr. Qo'y, qara, dadasi kelibdi. Qanday baxtli qizi. Dadacham. Topshirdingmi? Ha? Ha? Harakatlar hammasi yaxshimi? Zo'r. Tabriklayman. Rahmat. Buni yuvishimiz kerak. Yuvishga ketishyapti-ya. Voy, esim qursin. A bugun meni onam kelgandilar. A biz ham bitiruvga restoranga borishimiz kerak edi. Mayli, yaxshi qol. Men ham ketdim, xayr. Ha, Laylo. Kimni kutyapsan? Kutma. Seni ortingdan yo'qlab keladiganing yo'q. Kutma. Yaxshi kelib oldinglarmi? Xudo xolisa, birga ishlaymiz degan umiddaman. Men sizlarni hozir bitta odam bilan tanishtiraman. Shunday xonamga qarab oling. Nima yotaros? Yaxshi lavozmi? Rahmat. Sizga yangi yordamchilar oldik. Bizda amaliyot o'tashgan. Laylo, Rayhona ismlari. O'z uchun turib, o'z yaxshilab chumagalam shun turib bilishdingizlar. Voy, chiroyli yigit ekan. Ham kelishgan. Qaniydi, shunday kelishgan chiroyli yigit men sevib qolsa edi. Hamma dugonalarim kuyib o'lardi. Hasaddan yorilardi. Nima bo'lmasin, baribir shu yigitni o'zimga qaratishim kerak. Nimadir kamchilik yoki nimadir yordam kerak bo'lsa, menga aytsanglar, qo'ldan kelgancha o'zim hal qilib beraman. Dokumentlarni topshirgansizlar? Albatta. Bugundan ishni boshlaysizlar, men ko'rib chiqaman ungacha. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Yaxshimas, Rayhona. Yaxshi, rahmat. Nima bu? Bu kunlik hisobot. Buni kompyuterga kiritishingiz kerak. Buni qilish meni vazifamga kiradimi? Ha, bilasizmi? Ertalab kelishingizdan oldin bo'lim boshlig'i buni sizga berib qo'yishimni menga aytgandi. Tushunarli. Bo'ldi, rahmat. Ismim Humoyon. Shoh Bobur Mirzo o'g'li Humoyonmi? Yo'q, advokat Shohruh o'g'li Humoyon. Hozir javob ekansiz.
Men esa Begzod qizi, Rayhonaman. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Ish bilan charchamayapsizmi? Yo'q. Moslashib qoldingizmi bizga? Ancha moslashib qoldim. Rayhon, seni hamma narsang bor. Endi men yoqtirib qolgan yigitga ko'z olaytirma. Aks holda shu ishxonaga kelganingga pushaymon qildiraman. Rayhon. Ha. Tushlik ketyapsizmi? Ha. Bu yerda qayerda mazali ovqat qiladi? Mazali ovqat uyingizda. Men hazırlashmayapman, advokatning o'g'li Humoyin. Ko'chaga chiqasiz, unga qayrilasiz, yana unga qayrilasiz va bizning ishxonamizning oshxonasi. Ovqatlar ancha yaxshi. Rahmat. Balki sherik bo'larman sizlarga. Yo'q, bizga ortiqcha odami keragi yo'q. Laylo bilan kimiz maza qilib ovqatlanmoqchimiz? Xuddolovga o'xshaydi-ya. Yaqin borsang kuydiradi. Uzoqlashsang sovqata boshlaysan. Nima balo, uni sevib qolyapmanmi? Bir paytlar sevgi muhabbatga ishonmaydigan Humoyin Mirzo janoblari oshiq bo'lib qoldimi? Qalay, yangi ishxonaga o'rganib qoldinglarmi? Bizni qo'yaver, o'zingdan gapir. Biz ikkitamiz-ku, zerikmayapsanmi? Bormasimna ishga. Qanaqa ishga? Ishxonamizda bir yigit hech qo'ymaydi orqamdan, yaxshi ko'rib qolib, sevgi izhorlar qilib. Voy, eng qizig'i o'sha ishxonada uni yaxshi ko'rgan qiz ham ishlar ekan. Voy toba. O'sha qiz menga kelib, yigitimni tinch qo'y, qosh ko'zingni suzmagin deb gapirib ketdi-de. Voy, gapirmang, shu gaplarga men qotib qoldim. Qizi bo'lib turib ham gapiradimi? Tovba. Lekin qiziga qoyil qolmadim. Agar men qizini o'rnida bo'lganimda bor edi, ketvorardim. O'z qadrini bilmaydimi? Mayli, uni buni qo'yinglar. O'zingizda nima gaplar? Yangi kelganlar deb ajratishmayaptimi hech kimsizlar? Yo'q. Agar bizni ajratishsa, o'zligini ajratib qo'yarmiz. Bizda ham bor bitta shunaqasi. Advokatning o'g'li Humoyin Mirzo deganlari. Hadib har xil bahona qilib yonimizga kelaveradi. O'rtoqjon, yonimizga emas, yonimga degan to'g'ri bo'ladi. Axir sen atrofingda girdi kapalak-ku. Yana sevib qolmagin. Yo'q. Men uchun yagona erkak soti bu dadam. O'zingchi men yoqtirib qolgan yigitni boshini aylantirib olay deyapsan-ku. Yana karillashingga o'layman. Onamdan 5 yoshimdan yetim qolganman. Dadam o'gay ona mehrini his qilmasin deb uylanmadilar ham. Men dadam uchun hamma narsaga tayyorman. Xudoga shukr. Seni ham dunyoda armoning bor ekan-ku. Ko'ngli yarim. Bitta men emas ekanman. Balkim sen rozi bo'lmagandirsan uylanishlaring. Balki. Yo'q. Aytyapman-ku, men dadam uchun hamma narsaga roziman. Dadamni bir tomchi yoshi xuddi ustimdan tog' qulagandek azob beradi. Shuning uchun dadamni oldida doim quvnoq, baxtiyor bo'lib yuraman. Shuh shaddod bo'lib yurganingga seni g'am tashvishing yo'q deb o'ylayman. Xudoga shukr. Bugungi ish kuni ham tugadi. Ertaga yakshanba. Mazza qilib obedgacha uxlayman. Qayoqda. Lekin senga mazza. Meni bo'lsa oyim ertalabdan turg'izib ko'cha supurtiradi. Xuddi sovchilar qatorlashib ketadigandek. Tavba qildim. Bilasanmi? Bilasanmi? Oyimga qolsa meni tezgina erga berib yuborsalar. Laylo, har bir onaning orzusi-ku bu.
Bugona jon, bu orzu emas. Odamni bo'ynidagi mas'uliyat deyiladi. Noto'g'ri o'ylayapsan. Sen onaning qadrini onasi yo'qlardan so'ragin degan ekan bir shoir. Bo'pti, ketdikmi? Hisobotingni qildingmi? Voy, meniki hali bora. Uning ustiga uyimdagi kompyuter ham ishlamayapti. Hozir ozgina Humoyna aka kompyuterda ishlab olaman. Sen ketur. Bir o'zing qolmaysan-ku. Nima meni bo'ri yermidi? Uning ustiga seni uyingda mehribon dadajoning bor, doim kutib o'tiradi. Mayli. Men desa o'zingga ma'lum. Mayli, yaxshi ishla unda. Mayli. Mayli. Yaxshi ishla. Ertagacha. Ha, ha. Rayhon. Voy. Qayerdan paydo bo'lib qoldingiz? Boya edi-yu, ketganingiz. Osmondan tushdim. Shu desangiz, har safar sizni yolg'iz uchratarmikanman deb, siz ketganingizdan keyin ketaman. Ungacha sizni kutaman. Yolg'iz yurishimiz sizga nima keragi bor? Bilasizmi, siz bilan xola uzoq suhbatlashgim kelaveradi, kelaveradi. Men esa siz bilan uzoq gaplashgim kelmaydi, yaxshi yigit. Yaxshi qoling. Voy, bilmadi deganingiz. O'zi bugun xursand bo'lib turgan bo'lsam, shu qizni yolg'iz uchratdim deb, anu Kanadaga yopishib oladigan dugonangizdan xoli qoldi. Voy. Sizni men mana beozor dugonammi, Kanaga o'xshatyapsiz? Yo'q. Bilasizmi? Negadir shu qizni ko'nglim qabul qilmaydi-da. Yaxshi qiz bo'lishi mumkin-ku, lekin negadir meni ko'nglim shu do'konangiz uncha suymadi-da. Haligi uning ko'zlari toza emas. Odamni yaxshi bilmas ekansiz. U juda ham yaxshi qiz, juda ham beg'ubor qiz. Yana advokat o'g'limish. Men fikrimni aytdim, mayda. Do'konangiz haqida gaplashmaylik, o'zimiz haqimizda gaplashaylik. Nimani gaplashamiz o'zimiz haqimizda? Qiziqishlaringiz haqida gaplashaylik. Ha. Balki u bir-birimizga mos tushar. Meni ham qiziqishlarim bor. Sizni ham. Xo'sh, qaysi biri edi-ya? Qaysi biri hozir hisobot? Voy, mana. Voy, buni qaranglar. Shunaqa ham uddaladimay. Qachon ketasiz? Tezroq keting, xonalarni artmoqchi edim. Xolajon, o'zim haligi eshikni qulflab kelib tashab ketaman. Kech bo'lib ketdi-yu. Tezroq bo'ling. Xo'p, xo'p, ozgina ishim bor edi. Jonga ham tegib ketdi. Butun mahallada sharmanda qilib bo'ldilar uja. Ona qizim, kelasan? Dada. Salom qani. Assalomu alaykum. Va alaykum. Ona. Ona meni uydan butunlay qayda yubordi. Juda ham to'g'ri ish qildilar. Allaqachon shunaqa qilishlari kerak edi. Sizdek otadan nafratlanaman. Siz men uchun endi o'lgansiz. Qizimsan. Qarg'amayman.
که دلم خاطر آورد تیم بولم. نما دل سیزده دل نماکسن. یمان گپردیم بولم. یمان گپردیم بولم. مینی کاری بولد. بس. boshqa ko'zimga ko'rinmang. Tushundingizmi? Laylo. Iltimos, boshqa qarshimdan chiqmang. Nafratlanaman sizdan. Bolam. Laylo. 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 Qanaqasiga shuncha qilgan hisobotim nima bo'ldi? Rayhon, balkim bilmasdan o'chirib yuborgandirsan. Bo'lishi mumkin-ku. Buning uchun jinni bo'lish mumkin. Yaxshilab qaradingizmi? Mana yo'q. Endi nima qilaman? Mayli, siqilmang. Kompyuterimizga virus tushgan deymiz. Balki bir kunga muhlat olarmiz. Nima bo'ldi? Nega yig'layapsiz? Kompyuterlarga virus chiqdi. Virus? Ha, virus. Hamma programmalardan chiqqan, hattoki kecha qilgan hisobot ham o'chib ketibdi. Hisobot o'chdi? Ehtiyot bo'lmaysizlarmi? Nima fleshkami yo bu narsa olib kelganmi deylar, tekshira olmaysizlarmi? Sizlarga bir kun muhlat, siz qarashib yuborasiz. Yo, yo. Ertaga 3 gacha stolimda bo'lsin, kechikmanglar. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Mana ko'rdingizmi? Ruxsatni ham oldik. Siz buncha siqilasiz. Keling, men kompyuterimda ishlaymiz. Rahmat, Humoyin aka. Mana bularni birinchi yozishimiz kerak menimcha. Ha, mana bu programmaga kirib siz yozib turing men kompyuterdagi ba'zi bir ma'lumotlarni ko'rib olay. Xo'p. Xo'p, bo'ladi. Xo'p. Shunchalik katta summali rasxatlarni qayerdan chiqardingiz? Nimani aytyapsiz? Kompyuteringizdagi ma'lumotlarni aytyapman. Men ularni bilmayman. Uyda ham ko'rib chiqqanman. Ha. Ketishimdan oldin suratga olgandim. Solishtiramizmi? Qaramaydi. Hozir. Xuddi shunaqami? Yo'q, bunaqa emas-da. Bu yoqdagi hisob-kitoblar bunaqa emas. Nega? Rayhon. Menimcha bu yerda ishlayotganingiz kimgadir yoqmayapti. Kimga? Bu nima deganingiz? O'zim shunchaki, qo'yavering. Keling. Ma'lumotlar kiritaylik. Ha. Shunaqa gaplar. Agar Humoyin aka bo'lmaganlarida bilmadim nima bo'lardi. Yoki dadam to'lab berardilar, yoki qamalib ketgan bo'lardim. Rayhon, bu ishlarni hammasida Layloning qo'li bor. Laylo? Qiziqmisan? U unaqa ish qilmaydi. Hatto ishxonada o'tirganimizda ham hech kimga azor bermaydi. Bor yo'qligi ham bilinmaydi. Yuvoshdan yo'g'on chiqadi deyishadi. Aynan shu Layloga o'xshagan qizlarga yetilgan. Ishonsang, ximiya daftarimni hattoki o'g'irlab olgan ham. Kulma, rostsan ham.
48 varrolik daftarni 2 kunda yozib bo'lganman. Ustozimiz konspekt daftarsiz men baho qo'ymayman degandilar. 2 kunda yozib qo'llarim qado bo'lib ketdi, bilasanmi? Layloga nima zarur, naqa qilib? Menimcha u avvaldan seni ko'ra olmaydi. Mayli, gumon imondan ayiradi deyishadi. Qo'ling bilan ushlamay, ko'zing bilan ko'rmay, unaqa tuhmat qilma. Hali meni aytdi deysan. Boshing taq etib bir joyga urilganda, o'shanda Sevinch to'g'ri aytgan ekan deb eslaysan. Mayli, yur, undan ko'rasiz, qornim ochdi. Anetga kirib chiqamiz kafe. Laylani kutmaymizmi? Qo'y o'shani gapirma, turqi qursin. Ustidagi hujjatlarga hech kim tegmadimi? Yo'q, voy. Kim ham tegardi? Rayhon, doim shunaqasan-ey. Odam ozgina mas'uliyatli bo'lishi kerak. Kel, men senga yordamlashib yuboraman. Qidirishga. Mana shu yerga qo'ygandim. Balkim bu yoqdadir. Yo'q. Qayerga qo'ydim? Rayhon, bo'ldi, o'zini bosing. Men xonaga bildirmasdan kamera qo'yib qo'ygandim. Kamera? Hozir bu kameradan rahbarlar oldida hujjatlaringiz kim tekkanligini bilib olamiz. Nima bu? O'zi yo'qolgandir balkim, a? Yo'q, tashlamanglar. Tunov kungi hodisadan keyin oramizdagi g'alamizni aniqlash uchun kameradan foydalanmoqchi bo'ldim. Xullas topiladi. Tashlamang, xo'p? Xariga
Belkim şart master deyman da. Yok yok. Uzun adaşıp kayır yedir koygen dursan Belkim. Belkim. Nima bo'ldi? Laylo xon. Korxonaning kerakli hujjatlarini yo'qotishda ayblanasiz. Nima? Yo'q. Men qilmadim. Men qilmadim. Bo'ldi, o'zingiz bosing. Ichki ishlarga ham xabar qildik. Sizni pastda militsiya kutyapti. Laylo. Laylo'ga achindim. Yaxshi ham korxona rahbarimiz rahimdil ekan. Uni kechirdi. Bo'lmasa bilmadim nima bo'lardi. Ha, lekin uni korxonadan badarg'a qilishdi. Bunga ham o'zi aybdor. Kimgadir hasad qilsang, kimgadir yomonlik qilsang, oqibati mana shunaqa bo'ladi. To'g'ri. Mayli, sizni qo'yavering. Advokat o'g'li ekanligimga ishondingizmi?